Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana bugun yana Sarasa gazoblokdan mana ikkinchi reys Denov hududiga jo'natyapmiz. Mana hozir ertalab 500 ta olib ketishgandi, mana hozir yana 500 ta kechqurunga beryapmiz. Доставка si ishlarni beryapmiz 20 ligidan. Kimga shunaqa gazobloklar kerak bo'ladigan bo'lsa, hamma размер idan bor: 10lik, 20lik, 12lik, 15lik, qaysilar qanaqa serdan bo'lsa, qilib beramiz bemalol. Telefonlarimiz bor, nomerlarimiz bor, bemalol nomer telefon qilsalaringiz, yetkazib berish ichida qilib beramiz. Gazobloklarimiz sifatli, sertifikatimiz bor. Bemalol mana shu nomerlarga telefon qilsalaringiz, telefon bilan gaplashamiz. Sertifikatlar 500 marka, 600 marka, 700 marka, 3 xil markada sertifikatlarimiz bor. Bemalol kimga kerak bo'lsa, telefon qilishlaringiz mumkin. Перстень ga, naqdga hamda plastikka bemalol yetkazib bera olamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Заказ lar bo'lsa, bemalol aytingizlar, bizga tayyor hamma заказ lar, hammasi, hamma xilidan bor. Sog' bo'linglar.